Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari, ko'rayotganingiz Euro-UzB futbol kanali. Kunning eng qaynoq futbol yangiliklarini sizlarga taqdim etishda davom etamiz. Videoga like tugmasini bosing, kanalimiz haqidagi fikrlaringizni kommentariyada qoldiring. Biz boshladik. Bir necha kunlardan so'ng O'zbekiston milliy terma jamoasining yig'ini boshlanadi. Osiyo Kubogi saralash bosqichida ishtirok etadigan vakillarimiz bu o'quv mashg'ulot yig'iniga optimal tarkibni jalb etish tabiiy. Xususan Qozog'iston Premier Ligasi grandi Tabol klubi sharafini himoya qilayotgan Igor Sergeyev ham Katanis jamoasiga kelib qo'shiladi. Bu haqda klub matbuot xizmati xabar tarqatdi. Hozircha yig'inda qatnashadigan to'liq tarkib e'lon qilinmadi. Barcelona to'purari Pierre-Emerick Aubameyang Gabon terma jamoasidagi faoliyatini yakunlashga qaror qildi deb xabar tarqatdi Ispaniyaning Sportes sayti. 32 yoshli futbolchi 2009-yildan beri milliy jamoada o'ynab kelayotgandi. Shu paytga qadar Aubameyang o'z mamlakati bosh jamoasi safida 72 ta uchrashuvda qatnashib, raqiblar darvozasini 30 marotaba ishg'ol qilgan Pierre-Emerick Gabon terma jamoasi tarixida eng ko'p gol urgan futbolchi sifatida tarixga kirgan. Aubameyang shu yilning yanvar oyidan Barcelona sharafini himoya qilmoqda. Futbolchi Arsenal bosh murabbiyi Mikel Arteta bilan chiqisha olmagani uchun kanonerlar safini tark etgandi. Uning shartnomasi yana 3 yil amal qiladi. Real klubi Barcelona prezidentining Kylian Mbappe haqida aytgan gaplaridan hayratga tushdi. Avvalroq Joan Laporta PSG hujumchisi haqidagi savolga quyidagicha javob bergandi. Barcelona hech qachon 50 million euro maosh so'ragan futbolchini sotib olmaydi. Marca xabariga ko'ra Madrid klubi bu so'zlardan kulib yuborgan. Qirollik klubi Barça prezidenti nima uchun Madrid bilan bog'liq voqealardan bunchalik tashvishlanayotganini tushunmayapti. Kylianning onasi ko'k anor ranglilar hech qachon hujumchi uchun kurashda qatnashmaganini aytdi. Bundan tashqari qaymoq ranglilar Mbappe'ning transferini 28 may kuni Liverpool'ga qarshi bo'lib o'tadigan Yevropa Chempionlar Ligasi final o'yiniga qadar e'lon qilmasligi qayd etilgan. Ayni paytda Italiya poytaxti Rim shahri sharafini himoya qilayotgan Roma tarkibida sobiq ittifoq hududidan yetishib chiqqan ikki o'yinchi O'zbekistonlik Eldor Shomurodov va Armanistonlik Genrikh Mxitaryan to'p tepmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda rimliklar Ukrainalik Mikhail Mudrik transferi bo'yicha ish boshlashga tayyor. Shaxtyor tarbiyasini olgan bu vunderkindni shaxsan Jose Mourinho o'z shogirdlari orasida ko'rmoqchi. 21 yoshli hujumkor futbolchiga Bayer ham og'iz solmoqda. Mudrikning o'zi Bundesliga jamoasi taklifini qabul qilishga moyil bo'lsa-da, transfer masalasini hal qilishni Shaxtyor mutasaddilariga ishonib topshirgan. Mikhail Mudrik Ukraina klublari uchun muddatidan oldin tugagan mavsumda 19 ta uchrashuvda 2 ta gol va 9 ta assist muallifi bo'ldi. Uning transferi uchun rimliklar 20 million euro atrofida xarajat qilishga to'g'ri keladi.